Volkan kalay. Yaxshimi? Ha? Mansur, bro. No, no, Mansur. no. Ultra. İble bu kim idi bu? I'm content maker, Okay. Yes. YouTuber. Yes, Very good. Content. It's my friend, chunk friend. Do'stlar, biz dünyanı qo'lga olamiz degan gapim isbotini topyapti. Biz dünyanı qo'lga olamiz. Dünya bizniki bo'ladi. Esingizda bo'lsa agar shu gapni gapirgandim, yo 100 mingta bo'lganimizda yo 120 mingta bo'lganimizda gapirgandim. Agar tezroq 400 ga, 500 ga, ya'ni Arduzayn o'zini akkaunt, o'zini YouTube podpischilari, followerlariga yetib olsak, ular ham bizga akkauntini ishonib Abdurga obligatorni beradi, men bunga ishonaman degan edim. Esingizda bo'lsa agar menga bog' o'sha paytlar aytgan gapimni ko'rganlar bo'lsa eslayman deb kommentariyaga yozib mani gapimni tasdiqlab qo'yishadi degan umiddaman. Demak, ko'p gapirmasdan salomlashaman, chunki oldimizda juda ham katta obzorga ega, juda ham katta ko'plab narsalarga ega akkauntni obzor qilish videosi, ya'ni bir uzundan uzun bir video turibdi, lekin sizlarni umuman video davomida zeriktirmaslikka qo'ldan kelgancha harakat qilishga va'da beramiz. Demak, bugun yap yangi ajoyib va qiziqarli quvnoq obzor videomiz uzoq vaqtlardan beri qilinmagan. Nimaga qilinmagan desanglar do'stlar, biz obzor qilmagan akkauntlarimizdan bir dona Arduzayn akkaunt qo'ygan edi va shu on e'tibori bilan men ana shu akkauntga tashrif buyurdum do'stlar. Demak, ko'p gapirmasdan do'stlar, birinchi o'rinda nima qilaman do'stlar? Albatta mana shu kanalni, Arduzayn kanalini, Arduzayn o'zini kanali, spesialni kanali. Men bilan reklamadan yo'l bo'lgan. Nimaga ID'm? ID'm ham chiqib qoldi. Populyarmiz. Uni ham reklama qilish kerak. No, bu videoda emas, chunki bu videoda bir emas, ikkita kanaldan sizlardan poddeshka so'rayman. Birinchisi, Arduzayn kanaliga o'tib, obuna bo'lib, ultra sila deb qo'yasizlarmi yoki ultradan salom deb qo'yasizlarmi yoki nima deyishlarini o'zingizlar bilasiz. Ikkinchisi, Harsh kanali. Harsh bilan ham yana dagovorimiz bor. Yana Manarchi bilan ham dagovorimiz bor. Hali xullas do'stlar, Harsh kanali hamda Arduzayn kanalini opisaniyaga silkalarni qoldiraman. Ikkita kanalga, mana shu kanallarga o'tib, bizning nomimizdan podpiska bo'lib qo'ysanglar, bular tekinli harakat. Chunki do'stlar, dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadigan akkauntda turibman hozir. Bu Arduzayn akkaunti. Arduzayn PUBG Mobile'ni tashladi, lekin YouTube'da hali ham ijodini davom ettiryapti, bilasizlar. Ana shuning uchun do'stlar, Arduzayn akkaunti hozir Harshda. Biz buni ancha oldindan gaplashganmiz. Arduzayn PUBG'dan ketgani bilan Harshga to'liq 100% akkaunt o'tmagan. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Men obzorni boshlay qolay, naqdi. Xullas do'stlar, bu akkauntni obzor qilishdan oldin bomba bir like bosib qo'yasizlar degan umiddaman, chunki bu videoni butun dunyo ko'radi. Arduzayn akkauntini obzorini faqat meni uchun emas, umuman butun dunyodan kirib ko'rishadi, chunki bilasizlar, dunyoga taniqli streamer bo'lgan bu. Shuning uchun likeni sharmanda qilmaydigan qilib chutkila, o'zi meni hech qachon sharmanda qilmagansizlar, bilaman. Bunaqa videolarda ayniqsa likeni bosish yaxshi ko'rasizlar. Bosib kontrol qilib qo'yinglar, 2-3 ta akkauntlardan ham bosib qo'yinglar. Demak, obzorga o'tib, bu yoqqa gaplashib ketaveramiz. Discordda kimlar bor Discordda? Salom. Na, Grinch bor. Grinch bor. Hozircha o'fu do'stlar, ultimate'larni hamma ultimate bor, hamma mifik bor, hamma legendarni bor. Xullas hamma narsasi bor. Ora-orada ba'zi bir narsalar bo'lmasligi mumkin, qanaqadir narsalar. Nu, mening kiyimimdan 22 ta bor ekan. Dalish ketdi, biz sekin obzor qilaveramiz bolalar. Mana eng muhim kiyimlarni sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Yo'q, mumiyani o'zidan 6 ta bor ekan. Kiyimlar 8 ta. Ya do'stlar, ha, gapim chala qoldi. Arduzayn akkauntini to'liq sotib yuborgani yo'q do'stlar, ma'lumot uchun aytib o'tishim kerak. Chunki do'stlar, Arduzayn haligacha men Harsh o'zidan so'raganimda, men allaqachon Harsh o'zida bo'lganda akkaunt olib olgan bo'lardim. Arduzayn o'zidan aloqaga chiqib oldik bu akkauntni. Ruxsat olish juda ham qiyin bo'ldi, oson bo'lmadi. O'shaning uchun do'stlar, infeksiyangiz oldindan bo'lgan, ya'ni yaqinda chiqqanda olinmagan bu akkauntga eslatib o'taman. Va menda ochilmagan Godzilla, mana shu Godzillani yaxshi ko'raman. Xullas do'stlar, akkaunt dunyo bo'yicha haqiqatda nomer 1 akkaunt desam bo'ladi. Qarshi akkaunti ham bilan tortishadigan akkaunt deganimiz vaqtida, lekin baribir Arduzayn akkaunt, Arduzayn akkaunt. Ya'ni do'stlar, bu akkauntda u mening kiyimim bor ekan. Menda hattoki mani ko'rib turibsizlar, hali ochilmagan kiyimlardan juda ham ko'plari bor. Bu akkauntda bu mana mening kiyimlar, mana bular ochish kerakda o'z aslida. Bu kiyimlarning emotsiyasini biz hali sizlar bilan yana ko'rib chiqamiz. Bularning emotsiyasi kuchli. Men bir yaqinda Lednik kesida qaytdi. Nu, mening kiyimim 3 ta bor ekan, 3 ta. Ya'ni hammasini ko'rib chiqamiz. Bularni serebroga almashtirsa nechta bo'lishi, akkaunt tomosha qilib zerikilmaydigan akkaunt qisqa qilib aytganda. O'shaning uchun do'stlar, like'larni kontrol qilib bosib qarab, bir qator chutkilab, akkaunt Arduzayn popularsi ham topda turadi. Hozir uni ham ko'ramiz nechinchi o'rinda turishini.
Mifkilari soni do'stlar 600 tadan ko'p, hattoki sizlar mana sekin-sekin o'tkazaman. Agar erim berganlar bo'lsa, sanab ko'rsin, nechtaligini taxminan yozib ko'rsalar ham bo'ladi. Kommentariyaga aniq sanaganlar bo'lsa, yozib like bosib qo'ysanglar bo'ladi, shu yozganlarga yoki taxminiy nechta Mifitski borligi bu akkauntda sonini yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Menimcha 700 tacha bo'lgan. O'sha 700 tacha Mifitski esa aniq bo'lgan, chunki do'stlar bu akkauntni bilmadim u. Shu old o'tayam. Juda ham eski mifiklarning hammasi bor-da. Xullas PUBG Mobile tarixida chiqqan hamma mifitski bor deb eshitganman. Men masalan mana shu mifitski qachon chiqqan bilmayman, lekin bor ekan bu akkauntda mana. Buni ham men bilmayman, balki ko'zimdan qochgandir, balki eslamasdan. Bu nima bu? Bu ham mifik ekan. Men mikinlarni eslaydiganlar biladi, do'stlar. Men xalaqit qilmayapman, hammasi yaxshi. Bu yaqinda chiqdi, buni ko'rishimiz mumkin. Yaqinda chiqqan edi. Bu ham yaqinda chiqqan kiyimlardan ekan. Dalshi do'stlar, bu kiyimni eslaganlar bo'lsam, ancha vaqt yechmasdan o'ynab yurgandim, chunki juda ham chiroyli kiyim edi. Xo'p. Adushi kiyimlari hammasi bor, Karl G'lar bor, hammasi kanishdi bo'ladi, bor, Dragon Ball'lar bor, hammasi. Do'stlar, xullas hamma mifitskilar bor deganda, mana ko'rib turganingizdek, hamma mifitskilarni ko'rib o'tkazib bo'ldik menimcha. Endi eng muhim joylarga kelyapmiz. Hali arujalarni nechtaligini, nechta material borligini, arujalarni hammasi fulligini bilamiz. Nechta material borligini, nechta epik borligini, nechtaligini hammasini ko'ramiz do'stlar. Aynan sizlarga qaysi kiyimlar yoqishini ham kommentariyada yozib qoldirsanglar bo'laradi. R2 kiyimlarining hammasi borligi bu juda ham old darajaga olib chiqadi akkauntni do'stlar. R2ni tushunganlar tushunadi, juda ham eski uchida tushunadi buni. Godzilla'ning yana bir kiyimi. Masalan, mana bu kiyim bor yo'qligini xabarim ham yo'q. Qarg'ani kiyim, bu ham juda 8-chi sezonlarga ham tegishli kiyimlar bular. Ha, o'z aslida vaqtliga qo'yib turib bir boshqacha obzor qilsak ham bo'lardi. Endi mayli, boshlashga boshlab qo'ydik. Mana bu personajdan ikkita ham bor ekanman bundan. Hattoki do'stlar, 10-sezon, mana basketbol legendarniy basketbol seti, legendarniysi. Ya'ni kim qatdan kiygan bilmayman. Lekin mana bu mening personajim bor ekan, mana qora neger personaji. Dalshi men ko'rmaganman, men akkaunt, mana kompyuterim ko'rmagan skillar chiqib kelyapti do'stlar, chunki hali ochilmagan ko'rib turganlarda mana. Sizlarga ko'rinyapti hammasi degan umiddaman, hammasi cho'tki bo'lsa albatta. Do'stlar, anchadan beri obzor video ham olmayapti o'zim. Shunaqa obzor videolar kimlarningdir akkauntini qilish kerak. Kimning akkauntini qilay? Mana Arduzayn juda ko'p. Bu kiyim mana shu o'rinda eslatib qo'ydim. Bu kiyim dunyo bo'yicha bo'lsa 3 ta odamda bor. Reallik. Nimaga desanglar? Nimaga deb so'raysizlar bir? Nimaga? Nimaga 3 ta odamda bor bu kiyim desanglar? Bu popularnessda, reytingda 3 talikka kirgan odamga 3 kishiga bergan xolos vaqtda. O'shalarning bittasi Arduzayn bo'lgan. Popularnost reytingda 3 ta odamga bergan holat. Pastdan nega 3 ta odamga bergan? Qolganlarga 60 kunga vremenni bergan. Tushuntira oldim? Popularnostdan yutib olingan kiyim, ya'ni do'stlar, bu kiyimmi mana? Ya'ni yo 3 ta odamda bor, yoki hamma regionda 3 ta odamda bor, men adashmasam shunaqa bo'lish kerak. Chunki 3 ta odamga berishini aniq eslayman men. Men bu kiyim ham xuddi shunaqa, lekin buni juda ko'p qaytardi. Bu mana 3 ta kiyim bor. Har safar popularnost yutib turgan 3 ta bo'lib ketgan. Dalish ketdik, bu yog'i mana nimadir kiyimlar, mana 47 tadan kiyim ham bor ekan. Serebrorni o'zini qaranglar, voy, necha 3 millionmi? Qancha? Yo'q. 3 million. Oha, mana matematikam tugab qoldi shu joyda do'stlar, xafa bo'lmaysizlar. Do'stlar, bilmadim bu video bir rekord bo'lishi kerak menimcha. Arziydi menimcha. Arduzayn akkauntiga o'zbeklardan birinchi bo'lib men kiryapman do'stlar. Men obzor qilishga, ya'ni streamerlardan, o'zbek streamerlardan men kirdim. Va sizlar uchun kontent bu do'stlar, sizlar maza qilib dunyo tanlagan akkaunt ko'ryapsizlar. Faqat dunyoni tanish, turnir o'ynash yoki nimadir qilish, popularnost yig'ish bilan yokida men boshqa streamerlarga gapim yo'q, ya'ni bu gap mana emas, aytmoqchi bo'lganim, men ham bir yo'nalish qildim. Mana shu yo'nalishda, kontent yo'nalishda dunyoga tanitadigan streamer bo'ldim va mana ko'rib turganlaringizdek, Arduzay kerak bo'lsa reklama dagovor qildim men bilan. O'ylaymanki, ana yuzimni yerga qaratib qo'ymaysizlar, parod qilib qo'ymaysizlar, reklamamizga ham yarasha bir Arduzayn kanaliga bir bomba, bir 3-4 ming odam o'tib obuna bo'lib qo'ysa, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz, g'ururlanamiz. Ya'ni mana aktivi, mana videoyim ko'rgan odamlar Arduzayga o'tib obuna bo'lishi, mandan reklama Arduzay olishi ham o'zi bir faxrli narsa do'stlar. O'shaning uchun bu videoga ham bir bomba like portlatib berasizlar degan umiddaman, chunki yillar davomida ko'riladigan video bo'ladi, hali ko'rasizlar, mana aytdingizlar bu videoni.
O'sha kunlar ham keldi, mana nihoyat kirinchi. Sen eslisam o'sha payt aytgandim. Obunachim ko'proq bo'lsa mana shu aktivga, Arduzayni ham akkauntiga kiraman, xudo xolisa degandim. Yaxshi niyat qilgan ekanmiz, mana qaraylik kirdik o'sha akkauntga. Mana obzor qilib o'tiribmiz mana. O'sha kunlar ham keldi do'stlar. Xudo xolisa bir kun kelib 1 million podpischi bo'lamiz. O'sha paytda siz hozir obuna bo'lmaganligingiz uchun o'sha paytda afsuslanasiz, men ertaroq obuna bo'lsam bo'lardi bu bolaga deysiz, lekin kech bo'ladi. O'shaning uchun hozir obuna bo'lib qo'ying, garim. Ya'ni do'stlar, u niyatimga ham xudo xolisa yetaman. Bu yaqinda chiqqan kiyimda, chutki kiyim, yaqinda chiqqan. Bu hali ham adashmasam turuvdi shekilli. Anaqada ruletkada. Lekin zo'r kiyimda, chiroyli kiyim. Dalish ketdik. Dalish eng old joylarga kelyapmiz do'stlar. Bu ikkita mana bundan boragan basketbol set. U yana boragan. 3 ta. Oha. Ya'ni ko'rsangiz bu old. Oldligi bor. Endi to'g'ri kiymasligi boshqasi mumkin, lekin juda eski chiqqan narsalar bular. Dalshi. Pajarni setini ko'rdingmi? Biz yo'q ko'rmadik. Pajarni fasroda chiqadi. Pajarni bo'lishi kerak menimcha. Erikki, uf. Erikkini biladiganlar. O, mana basketbol, yana bitta setda basketbol setda, yana bittasi mana ko'rib qo'yinglar. Basketbol setlarini hammasi bor, adashmasam hammasi bor basketbol setlarini. Mana bu ham bor ekan. Ko'rib turganlaringiz, buni setni ko'rganda endi har birtasini mana nomini aytish hozir esimga ham kelmayapti, narsa ko'pligidan mana menga ham joyida emas, hozir kechqurun olamiz videoni, sal charchoq bor menda, xafa bo'lmaysizlar, o'zi mana 4 ta bu yoqda. Jami 6 ta basketbol setni ko'rdik biz uchun. Ko'rib turganinglardek, pajarni hali ham chiqmadi. Pajarni bo'lish kerak, lekin bu akkauntda pajarni seti bo'lish kerak. Pajarnini biladiganlar biladi, juda ham old. Eng oldvi kiyimlardan biri. Yo, biz o'tkazib yuborgan bo'lishimiz mumkin balki. Yangi kapitan seti, eskisi ham bo'lsa kerak, katta ehtimollar. Vektorning personaji do'stlar. Vektor personaj mana. Ko'rib qo'yinglar, Vektor personaji. Nagli Vektor mana, bashara ham Vektor. Faqat bir chuskasi boshqacha. Xo'p, dalshi. Pajarni yo'q. Basharas Vektor bu. Basharas Vektor, ya'ni Vektor. Previewlarga ham zo'r bo'lar ekan. Na, bir chuskali Vektor. Xullas do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, biz pajarni setini qattiqdir o'tkazib yubordik menimcha. Katta ehtimol bilan do'stlar, ishoninglar menga. Pajarni seti bo'lish kerak edi. Be'tiborlik qilgan bo'lsangiz, sizlar ko'rgan bo'lsangiz, ko'rdim mana shu sekundda edi deb yozib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Shu pajarni setini ishqibozlari ham juda ko'pchilik O'zbekistonda ayniqsa. Ha, mana. Top. Sizlar uchun do'stlar, sizlar uchun topdim. Pajarni seti bor. Bu akkauntda pajarni seti bo'lmasa endi bo'lmasdi ham-da. Kaskalarga kelsak. Ha, oha. Arduzayn akkauntda. Seriozmi? Arduzayn akkaunti harsh hozir o'ynayotgan harshdan o'tkazgan, o'shaning uchun harshniki. Lekin Arduzayn akkaunti. Harshda, lekin Arduzayn akkaunti. Erikkini kasbasi. Ha, to'g'ri, men qachon ko'rganman, yolg'on gapirdim. Eh. Sizlar ham yolg'on deb o'ylab kirib, haqiqatdan ham Arduzayn akkauntiga ishonganlar like bosib qo'ydinglar deb o'ylayman albatta. Kaskani tugamasligini-chi, bu qachon tugaydi bu kaski? Ehe, 11 ta kaski, 3 ta kaski. Legendarning epik, mifik hammasi hech narsa qolib ketmaydi bu akkauntda. Hattoki u burchidagi narsalargacha olinadi, hammasi qolib ketmaydi. Xo'plab bay. Haliga Inferno kaskaga o'xshagan ikki xili bor ekan bunda. Qanaqasi? Inferno past raqamda tushgan legendarniylarda. To'ya ash legendar leynada u pasta emas, legendar nashda edi chiqqan tero. U emas, ya'ni nergin istam bor, tero chiqqanda men aytaman. Chiq. Hop, qana mana u. Ashin yonidagisi. Tushdi. Ha, bu 4 ta, bu men yaxshi ko'radigan kaska yo'q, tag'i. Bu J yaqinda ham emas, bunga ham ancha bo'lgan. Qana yana. TV'da ko'rdim uni. Ha, yo, boshqa ekan bular. Ha, xullas, kallalarga o'tamiz. Kallalarni hamma ultimate, hamma mifiklar albatta bor, albatta bor. Do'stlar, bu akkauntga necha pul tiqilganini men aniq bilmayman, lekin eng ko'p pul mana shu akkauntga tiqilgan menimcha. Shu popularnostda ham tiqilgan, arujalarda ham, donatda ham tiqilgan, hamma tomonlarda tiqilganday xullas. Xullas tiqilganday, shuncha pulni, millionni tiqqanday, garuch.
Dupsi var mı? Trigon Arsant yakin. İkide mali bu bazı. İkide mali bu. Yok, 180 bin dolar. 180 bin dolar diyen mi de? 180 bin dolar. Oha, ondan sen ne misin? Geliyor lan abi. Şey o. 180 bin. Pulun akı ver ama de, ketiye harç oldu ki bunu. Harşam 100% ama yanında. Daha Arduzay anakaları hem, login parolları hem Arduzay yavallı narsalı durup tıkalı. En kızı Arduzay kana aşkılar değil. Hem mi oylası gerek? Kana aşkılar. Art bek arzu valla. Yaşa berse bo'ldi. Boshlaydi. Boshlaydi ham endi. Ba'zi birlar yig'izdi, men tez-tez ba'zi birlar yig'izmasdi, tezroq o'tkazib yuboring, o'tkazib yuboring deyshadi. Shap bilan o'tkazib yuborsam, keyin men bitta narsani qidirgandan tez o'tkazib yubordingiz deyshadi. Shuning uchun maksimalni shoshilmaslikka harakat qilyapman. Menga masalan bosh kiyimlar qiziq emas, lekin ba'zi birlarga qiziq bo'lgani uchun ko'rsatib o'tib ketyapman do'stlar. O'ziga ba'zi bir odamlar qidiradi-da, mana shu narsa bormi-ki, mana shu Arzuzayn akkauntida, mana shuni ko'rgandim bir joyda yoki mana shunaqa narsa chiqqan paytda men o'ynardim, o'sha paytda ochganmi-ken degan narsa bo'lishi mumkin. Katta ehtimol bilan yo'q narsani o'zi yo'q bu akkauntda. Nu lekin hammasi skechat qilishing kerak. Hamma giflar anaqalandi. Tog'a skechat, skechat qatdan qilaman. Mana skechat PUBG'ning o'zida yo'q narsalar bor-ku bunda. Biz regionda yo'q narsalar bor. Qanaqa qilib skechat qilaman? Skechat qilganman, hamma narsani tortganman. Anaqada hech narsa qolmagan, tortish. Tortadigan joylarda. Yo'g'a? Bu mana kompyuterim ko'rmagan narsalar chiqib kelyapti. Mana qanaqa masalan siz ko'ryapsiz shuni? Mana achki, yechib turinglar-da. Ko'rganmisiz shuni? Men birinchi marta ko'rishim realniga. Ko'rganmisiz? Nima da ko'rganman? Kimda? Endi so'rayman. Kinoda. Ha, kinoda ko'rgansiz anu. Xullas. Buni ko'rganmiz, buni ko'rganmiz. Men bundan ikkita bor ekan hattoki. Buni bilarmi deylar? Bilmas. Men bittasi borligini bilardim. RP-ku. RP-yu lekin baribirda. Bu yaqinda chiqdi bu, buni tushunsa bo'ladi. Oo, achkila mana, men buni ko'rganmisizlar masalan. Bunichi. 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 Bu yo'q. Buni qattadir ko'rgandim mana buni. Ya'ni do'stlar, biz ko'rmagan narsalarga duch kelishimiz bu akkauntda aniq, o'shaning uchun ham shoshilmayapman deyman. Hozir achki dirs-dirs o'tib qolgan bo'lganim deydi mana. Yana bitta mana bunaqa achki mana. Ifitga achki 10 ta bor ekan mana, xohlasanglar. Eh. Erikkini basharasi ham bor mana, ko'rib turganlar deydi do'stlar. Yomon yoqatdi. Erikki juda zo'r chiqqan. U Erikki ishqvozlari bor menimcha, mana shu ko'rayotganlar orasida ham bor. Ash Erikki chiqqan sezonda men aka Kares ko'rardim-da, bo'ling. Qarang, chiroyli ekan. Dalshi, yana nimalar bor ekan? Mana bu nima? Bu ham mana bunaqa narsalar mana. Biz ko'rmagan narsalar, do'stlar. İkinci sezon nimasiga bile 27-ta boradi. 27-ta boradi. İkinci sezonni yaxshi ko'radiganlar ham uje qolmadi menimcha, chunki qaytaraverdi ikkinchi sezon nimasigasini qaytaraverdi mana Erikkini yana bitta anaqasi. Vo, mana shu yomon yoqa. Eh, do'stlar, bu akkauntda bu akkauntga voy, bu men bilan nima men bilan. Men ko'rmaganman masalan mana shu narsalar. Ha, bu yaqinda keldi ular. 2 oy bo'ldi. Ha, yo'q, men e'tibor bermaganman bu bo'lmasa. Magazinda keladi. Ha, magazinda kelgan. Ya, do'stlar. Oha, men Mifisda 10 ta bor ekan-e. 10 ta? Beb, hammasi bor valla, beb. Mana, ko'rib olinglar, beb. Beb, beb deydiganlar mana. 10 ta. 10 ta Mifi? Da, 10 ta mana. Bu bitta berardi-yu unda. Bilmadim qanaqa qolgan. Men bu nima bu anasi deysan. Men buni birinchi marta ko'rishim. Bu ham oddiy deysan, oddiy. Oddiy ko'lachalar. Do'stlar. Oq beb, sariq beb, ko'k beb, hammasi bor. Brigadga yo'qmi-kin a? Brigadgasi yo'qmi-kin akkauntda? Yo, bo'lishi kerak, lekin brigadga adashmasam. Ha, akkauntda brigadga yo'qmi-kin? Arduz akkauntda brigadgasi yo'qmidi? Brigadga Sabitiyadan kelganda u. Missiya bajara olinganmi? Brigadga rostdan yo'qmi? Yo'q, shunday akkauntda brigadga yo'q bo'lsa. Brigadgasi yo'q ekan. Lekin 3 ta beb bor, brigadga nima kerak bor, to'g'ri? Mifitskiy somkalarimiz va men yaxshi ko'rgan somka, juda ham so'r somka bu.
Dalshi, dalshi, dalshi. Bolalar, endi xafa bo'lmanglar. Men yaxshi ko'rgan narsalarni sizlarga aytyapman. Anaqa didingizga it o'tirganmi deyishingiz mumkin. Lekin mag'li endi men hammani anaqasi har xil kus deydimi? Shuning uchun do'stlar, sizlarning bu kusingizga yoqadigan narsani ko'rib qoldinglarmi? Bo'ldi, videoga like bosib qo'yinglar bolalar. Like muhim. Qarab bir kontrol qilib qo'yinglar. Bolalar butun dunyo ko'radi degan mana bu videoni. Butun dunyo qiziqib ko'radi. O'zbek streamer, o'zbek content makeri dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadigan akkauntni obzorini qildi. Ko'rib qo'yinglar, nimalar bor ekan deb kirishi mumkin. Hindistondir, Turkiyadir, Amerikadir, AQShdir, boshqadir, Hindiston ham, Bangladeshdir. Xullas do'stlar, o'shaning uchun charmanda qilmagan holat, parod qilmagan holatda like o'rnida bosib qo'yinglar. Esingizdan chiqib qolishi mumkin o'shaning uchun bosib qo'yamiz do'stlar like'ga. Bir qarab kontrol qilib qo'yamiz. Va bir gapgani. Insonlar ko'rmaydiganlarga qanaqa qo'ygansiz? Qarsh. Qarsh obzorini. Ha, qarsh obzorini qo'ygan. Men bu Arduzayn obzori endi. Ha, kommentariyaga kirsa odam ko'ra o'zi love forum nima deb yozib bergan. Ha, vallohi sizlar kommentariyada ham ko'rasizlar. Hali chetdan ham juda ko'pchilik kommentariy yozishadi bu videoda va sizlar buni ko'rasizlar, guvohiga aylanasizlar. O'shaning uchun like bomba qilib qo'yinglar. Mana kirganda hatto Arduzayn akkauntni o'zisi ikkita bu. Oho, oho, mana bu wow, wow. Wow, prosta wow akkauntga vallohi prosta wow, boshqa narsa deya olmayman. Mana nima endi? 16 ta APS setini oyoq kiyimi bor ekan bo'ldi. Va nima edi bu? Dochmida nima? Dugatti, Dugatti. Ha, Dugatti. Ya, do'stlar. Yo'q narsani o'zi yo'q akkauntda. Endi keldik arojalarga. Mundoq qilib, bu 80 ta aroja. 80 ta aroja ko'rsatib o'tib ketdim. Men ham bor ekan, mana e'tiboringiz uchun. Hamma narsani mundoq ko'rsatib o'tib ketdim. Hali u yoqda ham nechta aroja fullligini ko'rsataman sizlarga. Hammasi full, hammasi fullligi biz aniq bilamiz. Hamma arojasi full. Undan 100% ishonchimiz komil hosil Zokir. Buni ham ko'rib qo'ydim. Endi muzaf baqirishini. Xullas do'stlar, ko'rib olinglar mana oddiy anaqa masalan, o'zi full arojalar ham bor. AKM'de ya, misal üçün koruyan bu serotip etken, yani o kova akkauntta bor, uşan arsala ya, iyi haması bor. Hullas, ne işte denliğini korsatı ot getiysela ya bana, 60 bitti 80 bitti bana, hamasını koru alıyla valla. Hamas kem iki tane skin bor, ketti bir oğa ana, haması bor, bir oğa diyem haması bor, sile çünkü bunu, haydi çünkü dedi, haması, hama, barca kegen cami iki skinlerin haması bor, değil. Sizlarga ko'rsatib o'tib ketdim. Vaqtni tejash maqsadida do'stlar. O'zi shunday ham video obzor videolar bilasizlar, 40 minut, 1 soat bo'lib ketadi obzor videolar. Sizlarning vaqtingizni olmayapman. Dirs-dirs o'tkazyapman. 160, 176 ta skvorodka bor ekan do'stlar. Men 5 tadan, 4 tadan bo'layapti skvorodkalar. Ehey. Pichoqga 2 ta skin olib qo'yibdi-yu. Qanaqa qilib 2 ta skin olgan? Bittasi bir yemini, bittasi oddiy, ikkitasi bir xil skinlik. Qanaqa qilib? Buni bulaga mana tabiiy vremenni qilib beradi pichoqni. Ko'rsatishda yana qilaman. Oldimda nimadir keldi, vremenni pichoq. Shunda olgan. Do'stlar, mashinalarga keldi o'chirdi. Super karlarni yo'g'ini o'zi yo'q. Hammasi bor. Ya'ni yangilar bor ekan? Yangi ochilganlar? Bor. Qizilaqani uni. Voy bebku, joningdan beb. Godzilla'ni qaranglar akalar 3-chi level. Eng zo'ri, eng zo'ri bolalar bu. Bundan zo'ri bormi mening? Menga aytinglar-chi, bundan zo'r yo'q, konechno. Dragon Ball'likni ham olgan hattoki. Mana do'chlar, mana. Mana do'chlar. Yaqinda chiqqan mashinalar ham uni ochib qo'yilgan, full qilib qo'yilgan bolalar. Hamma mashinalar va men mashinani ham biladiganlar, premium anaqa prepass case deydimi, nima deydi? Shunaqada kelgan bu mashinalar, SD deganlar, SD deydi buni. Ha, usti ochiq UAZga ham hamma skinlar, mana 25 ta bor ekan hattoki bor. Hammasi bor. Keldik keyingi mashinalarga. Tesla'ni 3 ta sanuk kartasidagi mashinasi hammasi bor. MVTC-cha borligidan bilib olsanglar bo'ladi va Dalshi. Dachaga skinlarimiz, do'stlar. Eng zo'ri deydi-ku, hammasi full, full erikkini, palet men eng yaxshi ko'rgan mashinam. Dachalarning ichida superkar, superkarni ketib, men shu agar mashinam bo'lsa, boshqasini qo'ymayman. Men politsiya bo'laman, butun kartani qo'ylab yuraman, do'stlar. Eng yaxshi ko'rgan mashinam mana shu.
o'yinga emas-ku, menga o'zim mashinani o'zi yoqadi. Teslani ikkitasi ham, men Tesla ham yoqadi menga, mana shuranga ham qimmat edi bu adashmasam. Do'chlar chiqib ketdi. Ana shuni da, da, mana u qimmati bo'lganda bu 3 ta monetaga bergani bo'lgan bu. U paytda Mift bo'lmaganda 3 ta monetaga bergan mashinalar oddiy bo'lgan, o'shaning uchun oddiy qolib ketgan bu. Va do'stlar 35 ta kupega skin. McLaren'ın her bittesi var, yani her bittesi, Koenigsegg'in hepsi var, Lambo'nun hepsi var, Koenigsegg'in yani Mifiklerin hepsi, Kemamba neydi bu? Benim hepsi var, benim hepsi var, Bugatti'nin hepsi abizatinli var, yani yakında Aston Martin'in hepsi var, Dodge hepsi var. Var mı sen var dostlar? Mutkiler gibi otamız dostlar, Mutkiler. Albatta bor, albatta bor, albatta bor, albatta bor, hammasi bor. Vallahi ya'ni mutiklari ham sezonni mana bunaqalari ham bor, 2 3 ta balonli mutiklari ham. A birda uni mutikdan 2 ta ekan, bitta qarang-da, legendarni. A birni. Deprotsinda. Mano? Da, bo'ldi boshqacha. Da, 2 ta bo'lardi, o'sha 2 tasini ham olgan ekan. Hattoki mana bu 3 tali mutikimiz ochmayapti ham. Kayıpta karoçı bolla. Geldik en zor joyga emotsiyalarga bolla. Emotsiyalarni men endi o'zimni mana bu yoqqa qo'yib qo'yib ko'rsatayman. Shunaqa qo'yib qo'ysam. Toki men sizlarga shunaqa ko'rinishi oson bo'lsa, mana donatorski kiyimni kiyib olay. Emotsiyalarni ko'rib baho beramiz bolalar. Lekin o'sha gap yangi kelganlar bo'lsa, videoni o'tkazib ko'rayotganlar bo'lsa, like bosib yesingizlardan chiqmasin. Like qarab kontrol qilib qo'ymasangizlar bo'lmaydi bolalar. Emotsiyalarni premierni boshini ko'rsam, oxirini o'zingizlar tushib olasizlar. Eng kerakli, eng zo'r oldi va emotsiyalarni ko'rsatib o'tkazaman sizlarga. Emotsiyalar hamma-hammasi bor do'stlar. Hammasi bor. Mamnunsiz. Mamnun qoling hattoki erinmasdan men. Da dostlar, hamma-hammasi bor. Bu yaqinda kelgan emotsiyalar. Hammasi bor dostlar, men bu ham bor. Bu qanday bu yangi sezon ekan. Oldin kelganda yana boshqacha bo'lib ketdi bu xullas. Bular ham yaqinda kelgan, ultimate kelganlar. Ah, ko'ramiz, qatgacha bora olarkanmiz bu emotsiyalar bilan. Joker emotsiyasi bor ekan bunda. Joker emotsiyasi hammasi bor. Qaysi biri kerak? Bu Bruce'nin emotsiyalari. Kinodagidan olib qilingan bor, bor, bor. Hammasi bor. Hammasi bor. Men sizga hozir shu joyga kelamiz hozir. Bu faraonni, ayol faraonni davridan kelgan anaqalar. Mushuni da erkalatadiganlar. Tam bu anaqa ultimate chiqqan davr, ultimate yangi chiqqan paytda yangi ultimate anaqasi. Xo'p, siz aytgan emotsiyaga ham hozir kelamiz bolalar. M sezonlarda endi bizaga bu akkaunt bu emotsiyalar ko'pchilikda bor. Yangi donatorlarda ham bor, lekin biz bu akkauntda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz pastroqda, ya'ni old narsalarni ko'rsatmoqchimiz do'stlar sizlarga. O'shaning uchun o'tkazib yuboraman. Bu mumiyaniki, mumiya ham yaqinda qaytganligi uchun teparoqqa chiqib qo'ygan bo'lishi mumkin. No, do'stlar, men sizlarga ko'rsatadigan narsalarim hayajonli, qiziqarli narsalar mana. Men emotsiyani ko'rsatsam sizlarga bo'ladi. Eng oldlardan. Menda 15 ta bor ekan hattoki. 15 ta ya, tasavvur qilinglar. Bundan 2 ta bor ekan. Hozir eng old emotsiyalarda mash qoldi-da, qaytmagan. Bu qoldi, bu qoldi. Da, arzigulik emotsiyalar. Keyin anu drop ustidan sakrab tushadigan hali kelmadi unga. Drop ustidan sakrab tushadigani ham qoldi. Bu qaytdi, bu qaytdi. Mana men bu qoldi, i men bu ham qoldi. Hozir men ko'rsataman buni ham sizlarga. Eng old hozir qolgan hammasi qaytyapti-da Mifiklarni. Bal yaqinda ular ham qaytsa ajablanmaymiz. Eng old emotsiyalardan mana mana shular qoldi. Bu ham qoldi menimcha. Agar qaytmagan bo'lsa. Bu qaytdi. Bu ham qaytdi, bu ham. Hozir ham turibdi bu klassik esi men bu ham. Bu ham qaytdi. Ancha oldin Greta 1.5 ming YouTube da bemalol chiqaradigan qo'yishdi. 8 tali Mifiklar endi kelish boshlagan payti. O'sha osh o'tadiganlar. Da, bu 9-inchi sezonniki. Buni ham kiyim qaytdi, lekin emotsiyasi qaytmaydi. Bu ham qaytdi, do'stlar. Bu ham qaytdi, daji. Bu ham qaytdi.
Bu ham qaytdi adashmasam. Bu qaytmagan bu, lekin oldigicha qolgan bu. Gazelaniki. Ha, gazel. Bular ham sal oldlashdi, chunki 1 yildan beri qo'shmayman, lekin 1 yil oldin qo'shgan buni ham. Ikkovini ham. Buni ham qaytarishdi, buni ham qaytarishdi, yondan sakrab chiqadigan. Bu Jokerniki, Jokerniki ham yaqinda qaytdi, bildinglar. Tamam, ana qaray. Ana soqat turgan. Ha, bu ham, bu ham. Biram qaytmagan. Bu ham old. Bu ham bu qaytdi, bu ham, ha? Adashmasam. Ha, bu qaytdi, to'g'ri, to'g'ri. Bu qaytdi, o'sha premium kesi o'rniga chiqadigan kesi qaytdi. Bular ham hammasi qaytib ketgan. Mana men sizga aytayotganmizam, yo bu boshqasi ekan. Bu boshqasi ekan. Bularni ham qaytarib yuborishdi daji. Oldligi qolmadi. Nu, siz aytgan emotsiya qattadir o'tib ketdi, anaqa. Bet boy, lekin bo'lish kerak, men nima qilaydi? Bo'lish kerak u. Joker kiyimini emotsiyasi dizu. Mifikmidi u? Bilmadim, lekin juda mifik kiyimi bordi uni, lekin mifik kiyimi emotsiyasida u, da mifik kiyimi emotsiyasi endi bo'lishi kerak. Shuda juda kam ko'rganman-da, juda redki. Yo'q, bo'lishi kerak bu akkauntda, chunki bu akkauntda hamma mifiklar bor-da, hammasi PUBG Mobile tarixida chiqqan hamma mifik, hammasi bor. Arduzay bittalab yig'ayachida-da. Da, bittalab yig'ib o'tirardi. Da, Arduzayni men ham fanati bo'lganman, ko'rgan bo'lsanglar. Aytgandim men bu narsalarni. Oz, ben size iyi top veremem şimdi iyi fikir. Bana, ikide var ya hatta ki. Da, bu oldu size. İyi, ben de yan var o. Ha, o sizde yan var bile mi? Ben, haykelçe eski, üçte var ya, galiba üçte, ona ne diyeyim sen. Neme gereği, ooo, bana, in. Anaka tamalları, neme deydi, avazlarını size iyi kursat oldu. İkattan kursat. Ne bu kurma yaptı? Ha, bir adam kursatardım, özür dilerim. Ovozlar do'stlar, hammasi bor ovozlar. O'zining regionida chiqmagan ovoz bo'lmasa, agar hammasi bor. Oho, hammasi bor ekan bolalar. Sekan ovozlarga javoyanmi bu? Vay, bu. Ovozlar qaranglar, Bruce Lee'ning ovozini ham mifiki bor ekan, hattoki. Hamma ovoz bor ekan-ing, hammasi o'zining regionida chiqqan. Samolyotlar ko'rib qo'yamiz do'stlar. Samolyotlarni ham vertolyot, ha, vertolyot qachon? Shuncha vertolyot chiqish ulgurdi? Vertolyot degan narsa yaqinda qo'shildi-yu. Voy, u parashutlar, do'stlar. Ha, sizlar hammasiga yurib qo'ydi. Bo'lma. Ultimate-da. Ultimate-da qo'shilgan. Faraonni parashutda obligatoriy bo'lmasa iloji yo'q. Do'stlar, shu akkauntni olib kirib, abzor voy, bu parashut tugamasligini. Voy. Mamma narsalarni qaraylik endi. Bombalarni qaraylik endi. Voy, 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 voy. Voy, voy, voy. 7 ta bor ekan, nima kilchaldi. Voy, bu timlar. Do'stlar, o'sha gap, like bosmasanglar bo'lmaydi endi bu. Shuncha mehnatga yarasha, davay bolalar. Hamma qarab qo'ysin, kontrol qilib qo'ysin. Abdushi, xursand bo'lamiz. Mifiklari, o, mamma. Mamma eng oldi baribir mana-sha. Mamiya Messi mod anaqasidagi moddagi Messidagi Faraondagi yangisi eskisi. Lekin baribir eng yomoni Arduzayni Arduzayi deydigan tomoni. Va do'stlar, inventarga keldik. Dochka mana yig'ib qo'ygan kuponni qaranglar. Doch mashinasi ham osib podarka qilib bo'lmaydi, afsuski. Va popularnis, men popularnis ko'rsam o'zim bozorim. Yangi mashina chiqsa ham shunday ikkilanmasdan o'rar ekan-da, qaranglar. 411 bitta materiali ham borganmi? Ehe, kristallar, popularlar asi yiqqan ekan. O'zimga tashab-tashab yuborgilarim kelyapti. Oh, mashina ham ikki top, nima edi bu? Oha, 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 mana undan ham tash. Har shak akkaunti bo'lganda shat tashib yuborardim Arduzayniki deb. Bolalar, popularlar bo'yicha bilasizlar, mana ID'imni chiqarib qo'ydim. Battle'da juda katta poddishga kerak, popularlar bo'lsa tashab qo'yinglar. Yutishimiz kerak bolalar, hamma odamni kelgan odam borki yutishimiz kerak bolalar, biz chunki biz qandaymiz, biz bundaymiz. Sizlar poddishga qilmasanglar men qattan chiqaman popularlarga. Donatorlar bilan tushib qolganman, poddishga kerak bo'lyapti bolalar, men bilan qaraylar. Ma, bu nima edi? Emotsiya kuchaytirgan. Bu anaqa ekan. Yo'q, u anaqa, qarachi PUBG'da bor-u. O'yin o'ynatganingda kirib olib o'tsam bo'lar, qanaqasi ham bor, qaraki mishari ham bor. Bu orqangga, sumkaga solib qo'yiladi ana shu. Bu mana u. Ana mishar, o'tsa hamma ko'radi uni. Sen ham ko'rasan.
Erangel o'ynatganingda milli bo'y joyda. Ularni qana qilib yiqqan shunchasini sabr qilib, qaraylar ko'ring. İyi, qanaqa klassik sandiq nishda ekan? Klassik ko'p yig'magan ekan-da, yaqinda ochib Mustam bora yolas. Hop, endi keldik muhim joylariga. Endi keldik eng muhim joylariga. Javob qo'yganmi-shu? Har sezon 2-chi sezondan boshlab har sezon zaviga chiqadi adashmasam bu akkauntda. Vau, wow, titullar do'stlar. Titullarni ko'ryapmiz do'stlar. Hozir biz qanday o'xani biz ko'rmagan titullar bor ekan. Men bilan nima men bilan? Men bilan nima men bilan? U zavani titullarni qaranglar. Bay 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 bay. Ban titullarni ham olgan ekan bu. Bay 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 bay. Nimalar bu? Bu nimalar bu? Bu nima deyapti bu? Avatar kela. Hamma narsani ko'rsatishim kerak, bolaman sizlarga. Hammasini ko'rsating. Hammasiga bu nima bu? Hamma otay qo'shilganmi deyman bir bo'lsa. Voy, u Pakistan dai degan anaqani ham olgan ekan. Pokistonlimi endi, Abzay. Dunyoni puli kirib ketgan bu akkauntga, bolalar, men sizlarga aytsam, vafshi katta pul kirib ketgan bu akkauntga, bilasizlar, PUBG Mobile'da hamma narsani ochib yurish uchun, tembo'li unaqa donat qilib tashlash uchun. Hozir ham 300 ming ishchi turibdi. Mana qaranglar, ramkalar ketdi mana. Eskidan boshlab mana S3, S4, S5, 16, 8, 10, 11, 12. Har sezon zavi bor. Har sezon zavi oladi. Har sezon. Har bitta sezon bor ki zavi vaqtiga chiqadi bu akkaunt. Ya'ni har tomonlama olib ketadi akkaunt. Ya'ni donat qilishda ham, zaviga chiqishda ham. Oldmisan, old. Oldlarning oldi akkaunt. Bemalol ayta olaman. Ya'ni bunaqasi bo'lmagan do'stlar. Buni ham olsa kerak katta ehtimol bilan. Hop, mana do'stlar. 500 ta ming fikrda taqvo yana ham zo'r. Hammasi bu yoqda chiqqan borki hammasi ochilgan. Bunda ham shunaqa ahvol hammasi. Hammasi. Xo'p, dastijeniyaga qaraymiz, dastijeniyasiga. Mirovoyda o'tmasam ikkiladi. Da, mirovoyda bo'lish kerak. Yo, men aniq bor, o'tgan knyaz birga chiqqanlarcha qaradim, adashmasam knyaz chiqishdan avval bosilmayapti. Dastijeniyaga deb o'tdi. Uchinchi o'rindami dastijeniya bo'lsa. Ey, qarama, populyarga kirib qoldi. Nima kirmayapti bu? Har. Ey, go'bos, menda qanun go'bos. Tegib o'tdim sizchaga. Qaysi uchiz? Qaning yo. Shu, hozir yo. Qattan ko'raman men buni. Dastijeniya 3-chi o'rinda ekan. Kinyas 1-chi o'rinda, Naif 2-chi o'rinda, Arzuzay 3-chi o'rinda. Ya'ni dastijeniya. Ya'ni bir kompyuter Arzuzay 4-ga tushib qoladi, yana chiqarib yubordi. Hop, endi ikki suitlar. Albatta hammasi fulligini biz taxminan qilib o'tirishimiz shart emas. Hammasi 7-chi level bo'lsa 7, 6 bo'lsa 6, mana oxirgi ikkitasi ham 7 full. Yana nimani ko'rsak, personajlar hammasi ochilgan, do'stlar, hammasi full. Bu aniq u. Yana nimalarni ko'rsatsak bo'ladi? Kichik-kichik it-pitlar hammasi, albatta, hammasi bor, hammasi. Va arujalarni ham, do'stlar, bilib sezib turganingizda diqqatga kirib ket. Aruj, ye, mana buni. Ye, ana. Pas. Yo'q ekan. Zapal. Zapal, ana. Yo'q, Arduzayda ham yo'q aruja bor ekan, do'stlar, aniqoyat. Arduzayda qaysi aruj yo'q edi desanglar, mana mana shu aruj yo'q ekan, do'stlar, mana. Uni Amerikada yo'q. Yaqin, o'zimizda ham oldik, zamon. Jib fulan qilmagan ekan. Pas. Fulan qilmagan ekan, mana. Ketti dazi full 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 losla full brizon bitta arujani hammasi full. Brizon 11 ta aruja bo'lsa, hammasi full. Ishonch hosil qilishingiz uchun ko'rsatib chiqayman. Brizon full. Brizon arbalet. Ha, arbalet qopga uzr. Brizon tasbi to'g'ri, gapimiz noto'g'ri bo'lmasin do'stlar. Bulle qaruvchi hammasini sizlarga ko'rsatdim mana oxirroqlardan mana ko'rsatdim mana oxirlagan joylardan mana random bosam ham full chiqadi mana random. Hammasi full. Buddi mana akkauntimga o'xshaydi. Menda ham hammasi full o'yin. Seni kenik davosti. 100 bitta bo'ldi. Shuning zato menda hammasi full. 100 bitta qildingizmi? 10 ta qoldi. Men 95 ta, zato menda hammasi full. Zato men hammasi o'zim ko'tardim. Ha, to'g'ri menda hammasi. Mana o'zim ko'tardim. Xullas, yana nimani ko'rsatmadik? Zavaga chiqqanini qattan ko'rilardi RP degan. Mamunni ko'rsatdinglar, bitta mamunni ko'rsatib qo'y, RP-larni, do'stlar, RP-larni qurib olmaganlar uchun. Har safar shu narsa esimdan chiqib qoladi. Mana esimda turgan ekan, qaranglar.
Esinde turgan uchun ham like bosib qo'yla valla. 2-chi sezonda 70 gacha bo'lgan zavr. Anaqa, to'g'rimi? Adashmasam. Da, 2-chi sezonda 70 gacha bo'lgan, full 100 bo'lmagan, ya'ni 2-chi sezonda 70 bo'lgan ekan deb o'tirmanglar. Buni eski o'yinchilardan so'rab olinglar agar o'zingizlar bo'lsa. Endi Zavani ramkalarini qattan ko'rsatardi. Anaqadanmi, reytingdanmi? Yo, anaqa, pulni hamma sezon chiqqanini ko'rsatardi. X boshda, S14 turibdi, qarang. Chapda chapda odam oyog'ida. Ha, mana. Bo'ldi, bo'ldi. Chapda bonda bor endi. Pastda. Boshqa narsa. Ay, tegin. Bo'ldi. Ha, tabu. Ashetda, ulash. Bo'ldi, yetdi, o'tsidi turibdi, ketdi. Qarama, qatti edi u. Ana shu uch arasida chiqimni ikki sosingda. Da ortadaki da. Orta, tog'a to'g'ri, ortadaki tog'a. Qani yana bostim, qani. Ha, mana, mana. Bundoq qilsam, mana do'stlar. Mana do'stlar. Ha, ikkinchi sezon zavob bo'lgan. Ikkidan boshlab hamma sezonda zavob bo'lgan mana. E, account tikir. Endi afzor futbolchining account tikir. Ha, do'stlar, abzorimizni tugatib olishga ulgurdik. Yaxshi hamki. Kirib qoldi yana o'zi. Bilasizlar, unaqa boy odam bilan hazillashib bo'lmaydi. Xullas, do'stlar, sizlarga 100% ishonaman men. Albatta, like portlatib bergansizlar. Bilaman, video ko'rib qo'y like bosgansizlar. Yana bir marta eslatam, yana bir qarab qo'yinglar. Kim obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, ko'p videolarimizda follow, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishmaydi. Obuna hech o'zi like ko'p so'rayman, obuna ko'p so'ramayman, lekin mana shu videoda bitta bosib tashlasanglar, balki 400 ga o'tib ketarman, ajabmas, chunki videoni ko'rayotgan 50% 60% odam obuna bo'lmasdan ko'radi. Agar hamma bir marta e'tibor qilib obunani rostdan ham bosib tashlasa, agar juda ham katta yutug'imiz bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosish, shu shakilda obuna bo'lish sizlardan chiqmasin. Keyingi video, keyingi streamlarda ko'rishguncha hammaga kattakon rahmat. Bye.